Tolibon ayollarni islom qonunlari bo'yicha himoya etishini da'vo qiladi. Ammo Tamanno Zaryob Paryoniyni emas. Yordam bering, Tolibon uyimga keldi deb u ijtimoiy tarmoqlarda murojaat qilgandi. Tamanno bir kun oldin ayollar huquqlari talabi bilan Kobuldagi yurishda ishtirok etgandi. Tamanno Paryoniy va yana bir ayol o'tgan chorshanbadan beri bedarak. Men Tolibonning axborot bo'yicha vaziri o'rinbosari Zabihullo Mujohid bilan uchrashdim. Mr. Mujahid, thank you very much for speaking to the BBC today. O'tgan hafta bir necha ayol Kobulda g'oyib bo'ldi. Ularni siz qo'lga oldingizmi? Biz xavfsizlik idorasi orqali tekshirib ko'rdik. Shu narsa aniq bo'ldiki, birorta ayol hibsga olinmagan. Biz haligacha aniqlayapmiz. Ularni kim hibs qildi? Qayerga olib ketildi? Bizning bundan oldingi tajribamiz va olgan axborotimizga tayanib shuni aytamizki, bu ayollar qichqirish va videolarni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatish bilan o'zlariga e'tibor qaratishni istaganlar. Yevropa mamlakatlaridan boshpana olish maqsadida o'zlarini Afg'onistonda tahdid ostida qolgan odamlar sifatida ko'rsatmoqchi bo'lishgan. Xorijdan boshpana olish uchun afg'on ayoliga soxta video, soxta odam o'g'irlash shart emas. Siz ularning ishlash, ta'lim olishdek ko'p huquqlaridan mahrum qildingiz. Ayrim ayollar erkak mahrami yonida yo'qligidan hatto tibbiy yordam ololmayapti. Siz ayollarni ko'p huquqlardan ayirganingiz tufayli ular xorijda, hatto islomiy mamlakatlardan ham osongina siyosiy boshpana ola olishlari mumkin. Birinchidan shuni aytishim kerakki, ayollarning huquqlari poymol etilmayapti. Kim ularning huquqini buzsa, odam o'rnida ko'rmay hurmatsizlik ko'rsatsa, unday odamning hayoti xavf ostida, o'lim jazosiga duch keladi. Hozir ayollar tinch, osoyishta yashayaptilar. Ayollarning o'qishi va ishlashi borasida muammolar bor. Biz bu muammolarni hal etish ustida ishlayapmiz. Ularga sharoit yaratish jarayonlarini nihoyasiga yetkazyapmiz. Bu yerda katta tergov ham shart emas. Men Tamanno Zaryob Paryoniyning uyiga bordim va qo'shnilari bilan gaplashdim. Ular aytishdiki, Tamannoni qurollangan odamlar olib ketishgan. U o'zini soxta o'g'irlangan qilib ko'rsatish uchun qurollangan odamlarni uyiga olib kelganmi? Siz videoni ko'rgan bo'lsangiz, ayol eshik oldida turib, Tolibon meni olib ketyapti deb baqiryapti. Eshik ortidan ham ovozlar kelyapti. Tekshirganimizda bu soxta bo'lib chiqdi. Uning uyiga hech kim bormagan. Aytingchi, afg'on qizlari qachon maktabga bora oladilar? Afg'on qizlarining aksariyati uchun maktablar ochiq. 6 yoshdan 12 yoshgacha bo'lganlariga. Ko'pgina viloyatlardagi muammolar yechildi. Taxminan 60%chasi hal bo'ldi. Faqat yirik shaharlarda qo'shimcha bino masalalari ko'rib chiqilyapti. Ma'rif vazirligi jarayonni yakuniga yetkazganida maktabga qatnash imkoniyati beriladi. Mr. Mujahid said that he hoped girls would be back in school. Janob Mujohid, qizlar Navro'zdan keyin maktabga qaytishlariga umid qilyapmiz dedi. Ammo Tolibon oldin ham ana shunday va'dalar bergandi. U Tolibon xalqaro e'tirofni va g'arb cheklovlari to'xtatilishini istayotganini aytmadi. O'zlariga qarshi ko'chaga chiqqan ayollar Tolibonni uyaltirdi. Ular esa bunday norozilik ishtirokchilarining ovozini o'chirishni xohlaydilar. Mamlakatni nazoratiga olgan erkaklar va ularning qurollariga qarshi chiqqani uchun o'g'irlangan ayollar hamon bedarak.